Xonanda Yorqin Xo'ja Umarov Ozodbek Nazarbekovga kuyov bo'lmoqda. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda valyuta kursi va dunyo yangiliklaridan xabardor bo'lasiz. Shuning uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov qizi Zinnurani xonanda Yorqin Xo'ja Umarovga turmushga bermoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, bugun 17-sentyabr kuni Ozodbek Nazarbekov yaqinlariga osh qilib bergan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videolardan to'yxonaga bir qancha taniqli san'atkorlar kelganini ko'rish mumkin. Yorqin Xo'ja va Zinnuraning nikoh to'yi esa joriy yilning 19-sentyabr kuni soat 18:00 ga belgilangan. Ma'lumot uchun, Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov avvalroq Shukrullo Egamberdiyev, ya'ni Shukrullo domla bilan quda bo'lgandi. Kanalimiz nomidan biz ham 2 yoshga baxt tilab qolamiz. Siz ham o'z fikringizni kommentariyada yozishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.